Ya su içinde çıkar. Ya. Abi şura korkunçlu ki. Mana su, mana. Oy pelle. Uyduklaşın karayın, yana uyduklaşın. Ha uyduklaşın karayın. Ket, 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 ket. Vay anayındı. Tümülüm ki vardı yani balası balaya tutuyor ya kabile süzü. Ket, anayındı, ket bile. Ketti. Qolgani ham ketyapti, qarang, qarang. Qolgani ham ketyapti. Vay bile. Vay bile. Qo'ylar yurtdan yerda bile. 5 metr bor va Talak etti mi? Biz Urganı gördük Brexit. Odamlarni hozir yig'ib, uylarga joylashtirib, nonini, ovqatini, hamma sharoitini yashatgan joy qilishimiz kerak. Mahalla-mahalla joy qilamiz. Mahalla rais bilan uchastkavoy o'tirib olib, hamma sharoitini yaratadi. Hamma kuch vositani shunga safarbar qilamiz. Sharoit yaxshi bo'lmagancha bironta rahbar, manbosh hech yerga qimillamaymiz. Eng katta narsa o'zlaringni qo'lga olishlaring kerak. Bu endi hech kim kutmagan palakat. Birov taxmin qilib bo'lmagan falakat. 20-chi yil og'ir keldi. Bu pandemiya ham bir balo bo'ldi. Mana shu og'irlikni yelkamizga olib chidashimiz kerak. Sabr bilan hozir xato qilishga haqqimiz yo'q. Odamlarni vohima qildirmash kerak. Ayniqsa ayollar, yoshlarni tinchish kerak. Bironta xonadon, bironta aholimiz e'tiborsiz qolmaydi. Joyini ham qilib beramiz, sharoitini ham qilib beramiz. Sizlar bilan bamaslahat qurilishlarni boshlaymiz. Xudoni o'zi hammamizga sabr bersin, o'zi qo'llab-quvvatlasin. Kechqurun men o'zim borib sizlar bilan suhbat qilib, bugungi ma'lumotlar va ertaga rejalarni kelishib olamiz. Sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Rahmat.